geçiyorum bir yol, geliyorum bir yol. Nusan aka, Allah bak. Ab katta inanın koyan tavuk. Hı. Fasonchi su o'xshatdi, ko'ringchi. Buni qanday qilib chizdilar endi? O'xshatdi lekin qarada qanday chizilgan bo'lsa kerak, qara. To'xta, sen nimaga boshimni qotiryapsan? Buni uzun ustasi bor. Kerak bo'lsa sani bor, kamerang bilan shu devorga chizib qo'yadi. Tushundingmi? Boshimni qotirma. Do'stlar, bugungi videorolikimizda provinsiya narxlari bo'ladi. Mana shu chiroyli bejirim obyekt 250 kvadratlik joyni necha pulga bitirganlar? Qanchadan bo'libdi? Oxirgi fasonlari qanaqa? Xo'p, shular haqida polisi gapirib o'tamiz. Agar uyingizni provinsiya qilmoqchi bo'lsangiz, qanaqa provinsiya qilmayotgan, qilishni bilmayotgan bo'lsangiz, albatta videorolikni boshidan oxirgacha ko'ringlar. Qanchadan bo'libdi? Xullas, hammasi haqida ma'lumot berib o'tganmiz. Oxirgacha ko'ringlar, like bosinglar, videoni boshladik. Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough, and even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush, I never meant to fall, all I wanted was a touch of artificial love, we just make it up. 'Cause reality will never be good enough, and even if it was, we just mess it up. Do'stlar, bugungi ustamiz Jamshid akamiz. Og'a, geling, geling. Nechiksiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday bo'libdi, aka? Yaxshiman, sizlar yaxshimisiz? Rahmat. Xorazmdan yaxshi yetib keldingizmi, aka? Yaxshi, Xudoga shukr. Ancha bo'ldi-ku ketganingiz ham, ancha. Ha, shu ancha bo'ldi, 5-6 oy bo'ldik-da Xorazmdan. Ha, ishlar yaxshi bo'ldimi? Yaxshi, Xudoga shukr bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda ham hozir bir yana bir obyektingiz bor ekan. Bu yerda hozir qanaqa ishlar bajarilgan, keyin provinsiya narxlari qanchadan bo'libdi, aka? Endi trajetirni narxlari hozirgi kunda 80 mingdan 120 minggacha bo'lyapti-da. 120 minggacha. Jidan bo'lsa 125-130 liklari ham bor. Bu yerdagi ishlar necha pullik, aka? Bu yerdagi ishimiz endi hozir oxirgi fasonda bo'lyapti bu. Kartamiro 120 mingdan bo'lgan mana shu fason. Mana shu fason, ha? Ha. 120 mingligini sababi 2 slot trajetim bo'lganda bu. 2 slot travensin. Undan farqi nima bo'libdi? Masalan 80 minglikdan bu polirovka bo'ladi, ustidan jimchi guriladi, 2 slot travertin bo'ladi. Shular bor-da. Shuni evaziga shunday bo'ladi narxi. Narxi bu yanada mustahkamroq bo'lsa kerak, mustahkam bo'ladi. Keyin hozirda trendda ketayotgan fason shu, ha, hozirda. Ha, hozir trendda ketayotgan fason ana shu. Tushunarli, tushunarli. Gridlarga pukka, ha, bu tegalarni ham uy egasi olib bergan. O'sha pulni ichida biz o'zimiz yopishtirib, ana qilib sepib, chiroyli qilib ustidan jemchik urib, taxlab berib ketamiz. Juda yaxshi, juda bejirim bo'libdi, chiroyli bo'lgan. Hozirda ichkarilar ham shunday bo'lgan, ha, shu ichkarilar ham shunday bo'lgan. Ichkarilarga arkalar tashaganmiz. Arkalar bitta ko'raylik. Xo'p, mana ichkarilari vashcha chiroyli ku, aka. Ichkarilarga sonni qaranglar. Kundan kun yangilari chiqib ketyapti, aka. Shunday, ha. Xo'p, arka tashaganmiz. Arkalar tashalgan, ichi shunaqa bo'lgan, ha. Bular ham hamma joyi trafaritdan qilingan. Ular bonusga qilib berganmiz. Bonusiga bo'ladi. Bonusga bo'lgan. Biz kanallarni qilib beramizmi bonusga? Sizda Abir Samarqand kanaldan chiqsa, bonusga kelishtirib, yana ana qilib beramiz. Buni boshqacha fasonlari ham bor. Boshqacha fasonlari ham bor. Masalan, telefon qilsa, kataloglar bor, telefonda YouTube ga qo'ygan ishlarimiz bor. O'shalardan tashlab beramiz. Tashlab bersangiz. Ha, ko'rib qaysini tanlasa, o'shanga qarab bizlar onu qilib ketaveramiz-da, ishlab ketaveramiz. Keyin yana bitta narsa, aka, bular necha yil garantiya beramiz, aka? 10 yil garantiya beramiz. 10 yil garantiya beramiz. Endi nimalariga garantiya, masalan, deb garantiya deganda? Garantiya deganda, masalan, tushib ketmasligiga, mana shu narsani devolda, mana shu turishida, mana shu turishda turadi. Endi juda quyoshli joy bo'lsa, oftob tushayotgan joylar bo'lsa, o'shalarni 2-3 yilda bir marta laksetchilik qilish kerak, devolda faqat tozalab bir yuvib, chang-chinglarini. O'shalarni qilib olish kerak. Hozir bunda ustiga lak urilgan, bu. Ha, ustiga qarang. Birinchi gruntovka bo'lgan, travertin tortilgan bir sloy. Keyin ustidan boshqatdan guli berilib yana travertin bo'lgan, keyin polirovka, keyin laki, keyin jimchi urilgan. 5-6 marta bir devorda ishi bo'ladi-da. Vau. Shuncha ish. O'shani evaziga shuncha mehnat. Shunday 120 dan qilganmi shu uyni? Endi buni ichiga material kiradi, hamma narsa kiradi. Faqat uy egasidan bizlarga lisa bilan, endi agar yo'ldan uzoq bo'lsa,
joy uzoq bo'lsa, obyekt uzoq bo'lsa, yotoq joy kerak bo'ladi. Yotoq joy kerak bo'ladi. Shunday. Keyin qanaqa material ishlatamiz aka? Material birga lider degan ishlatilgan, o'zimiz Samarqandniki. Hozir shu uni bo'lib turibdi, yaxshi. Kachistvini sifati yaxshi, kachistva beradi. Juda yaxshi. Mana darvoza xonalarini qaraylik, qanday chiroyli bo'lgan. Bu qachon buni bitirgansizlar bu yerni? Buni 2 oy bo'ldi bitirib ketib, buni qilganimizga. 2 oy bo'lgan-a? Ha. 2 oy bo'ldi bitirib ketganimizga. Gap yo'q. Keyin aka mana sokullarni o'zlaysiz qilganmisizlar? Ha, sokullarni ham o'zimizda yigitlardan qo'lidan chiqqan polnisda o'zimizda bor, yigitlar bor, brigada bor. Agar sokili bilan deyotgan bo'lsa ham farqi, uni ham birdan olib birinchi sokilni qilib o'zimiz keyin ustiga travertinda ishlab ketaveramiz. Juda yaxshi. Agar plitka militkalar chiqsa, qilamiz. Plitka chiqsa ham, masalan, unga ham masalan brigadalarimiz bor, odam topib beramiz, boshqa qilamiz. Chaqirib, qo'ldan kelgancha yordamni qilib, yaxshi. Uni qilib ketamiz. Patologlari ham juda chiroyli chiqdi, mana devorga yarasha patologiya mana oq rang bilan. Shunday, oq bir-biriga moslashtirib qilingan. Juda chiroyli chiqqan. O'zlaringiz baho berasizlar, do'stlar, akamizni ishlariga. Bundan oldingi ishlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana ssilkalarni, mana videoni pastlarda yozib qoldirganmiz. Xullas, aka kelishtirib beramiz obunachilarimizga. Shunday, bir Samarqand kanalidan chiqsa, kelishtirib qo'ldagigancha yordam qilamiz. Travensin qilishdan oldin devor qanaqa bo'lish kerak aka? Endi aka qarang, devor asosan shikaturka bo'lsa yaxshi. Shikaturka bo'lib, zatirka bo'lsa, ustidan bizlar unnab ketaveramiz ishimizni. Unnab travertinni qilib ketaveramiz. Agar anduva ko'p loy suvoqlar bo'ladi-ku o'zimizda masalan. O'shanaqa bo'lsa ham, masalan, uydagi gaz kafelnikli olib bersa, gruntovkasi bor. O'sha gruntovkani surtib, kafelnikli tortib, o'zimiz ishimizni qilib ketaveramiz. Uni ham o'sha ichida bonusga qilib beramiz, sizning kanalingizdan chiqsa. Ishi bonusga faqat o'sha kilini olib beradimi? Kilini olib beradi, gruntovkasini bonusga sizning kanalingizdan chiqsa qilib beramiz. Mana sizlarga bonus do'stlar. Keyin aka yana bitta savol, masalan, traventin bunaqa rang emas, boshqa rang qilsa farqi yo'q, uni xohlagan rangini qilib bersa bo'ladi. O'sha bo'yini aytganimdek, katalogda tanlasa, rasmlar tashlaymiz, videolar tashlaymiz. Qanaqa fason tanlasa, o'sha narsani chiqarib beraveramiz. Juda yaxshi. Keyin yana bitta bir ko'pchilik xalqimizga tanish holatni aytmoqchiman. Shuni qanday qilsa bo'ladi? Masalan, devor uyladiki, biror narsa tegib qoladi, temir tegib qoladi, uyilgan joylari bo'lsa, o'shani bastanir qilish iloji bormi? Masalan, remont bitdi. Iloji bor. Iloji bor. Chaqirsa, o'shani masalan, akkuratni qilib ishlab, yamab, anagidek bilintirmay ekan qilib yuborishimiz yo'llari bor. Bo'ladi. Keyin aka, mana 80 minglik dedingiz-ku, traventin. O'shani masalan qanaqa fasonga yoki qanaqa travertin 80 minglik deganimiz travertin o'sha material bo'laveradi, faqat mehnatimiz kamroq bo'ladi. Polirovka bo'lmaydi. Polirovka bo'lmaydi. Keyin bunaqa mana bu masalan 2 soat travertin bo'lgan bo'lsa, u 1 soat travertin bo'ladi. Keyin bunaqada 3D qilib bo'rtirib chizib, bir nimalar bo'lmaydi-da. O'zgina mehnati kamroq, mehnati kamroq, o'shaning evaziga arzonroq chiqadi-da. O'sha material o'shunaqa bo'ladi. O'sha material, mana shu material xuddi o'sha material bo'lib ketaveradi. Faqat bunga endi 2 soat travertin ketganda. Shuning uchun qimmatroq chiqadi. Qimmatroq chiqadi. Juda yaxshi. U ham chidab beradi, ancha. U ham chidab beradi. Chidashiga masalan, chidashiga bir xil chidaydi, chunki travertin bir xil bo'lgandan keyin bir xil chidaveradi u chidash. Do'stlar, qaranglar, endi isdan chiqarmanglar. Biz akamiz uchun bonuslarni sanab o'taman. Qaranglar. Mana bu traferatlarni bonusga qilib beradilar. To'g'rimi aka? Shunday. Keyin girdlariga, mana bunaqa eshik derazalarga bonusga mana bunaqa tyaglar yopishtirib beradilar. Keyin agar uylaringiz andova bo'lsa, ya'ni shuvoq bo'lsa, loydan shuvoq bo'lsa agar, shu kafelnikni olib berasizlar, ishi bepul, bonusga aka. Shunday o'zi ko'payib ketdi bonus ham. Yo'q aka, biz kanalga bonus qilmasangiz bo'lmaydi aka. Qo'ldan kelgancha yordam qilib qilib beramiz. Qilib berasiz? Qilib beramiz. Akajon, katta-katta rahmat. Sizlarga sog'lik tilaymiz. Chiroyli bonuslar qilib berasiz. Yana kommentariyalar kelib bo'lib ketmasin aka. Do'stlar, murojaat qilasizlar, nomerlarni ekranda qoldiramiz. Agar traventin fasonlari tanlashda qiynalayotgan bo'lsangiz, albatta akamizga murojaat qilsangiz, o'zlari maslahatlarni berishadi. Borib o'lchash hammasi, hammasi bepul. Bu ham bonusga, bonusga bu. Gapir, sog' bo'lasizlar, aloqaga chiqib yurasizlar. Salom bo'linglar. Sog' bo'lasizlar.